Aha. Sumkasi. Orqasidan ko'tarasiz, ushlab qoladi. Keyin orqasidan yonasiga ko'taradi. Aha, tushiradi. Tushiradi mashinani. Orqasi tushiradi. Biletni bo'ladi. To'rtdan kam yo'q edi. Olib keting, lekin qarasangiz ham bu mashina ikkalasi ham 100% yo'q. Mana sizga bir Bu ham biletni bo'ladi. Zo'rg'an oldinroqqa chaqiradi. Mana bu yoqdan ruchkasi orqaga o'tadi. Ikki tomondan ko'taradi. Aha. Ikkita knopkasi bor mana bu yerda. Bossangiz oyoqchasi ko'tariladi. Aha. Bosmasang to'xtatib qo'ysangiz bo'ladi. Nomerimni olib ketasiz. Nimalarni qilib o'tkazsangiz o'tkazasiz. Mana bu knopkani bosasiz. Keyin mana shu. Aha. 100 ming, 200 mingizni oqlang. O'zi siz ham tushunaman, savdogar bo'lsangiz kerak. Savdodagi odamga o'xshaysiz aka. To'g'risi. Yaxshi narsaga pulni жалко qilmang. Men sizdan ziyod olish emas. Sizga yaxshi narsani beraman. Yarimdan oldim deydi. To'ppa-to'g'ri. To'ppa-to'g'ri. Qandaylik kelgan? Aka, Ochilishga mana shu molim sizga o'shandan bir 10 barobar yaxshi bo'lmasa menga aytasiz. Undan 10, 20 barobar yaxshi.